Uring, uring. Dabdalasini chiqaring. Soling aylantirib. Sanda akam yo'q, tushundingmi? Sanda ukam yo'q, tushundingmi? Ketishingiz kerak, eshitdingizmi? Chiqib ketasiz. Besilgan ev bilan-da. Bu uy kichkinanikimi demak maniki. Chiqib ketasan, tushundingmi? Chiqib ketasiz. Tushundingmi, tushundingmi? Farruh o'zingni bosma! Chiqib ketmaysan. Agar chiqmasang bundan battar qilaman, tushundingmi? Eshitdingizmi? Hech qanaqasi katta o'chib ketish kerak degan gap yo'q, tushundingmi? Men bu uyda qolaman. Bo'lmasa sudrab chiqaramiz sizni. Hey! Voy, xotinimga umuman gapirma. Farruh o'zingni bosma, tushundingmi? Ketasan, tushundingmi? Menga qarang oyi. Uy kenjanikimi demak bu chiqib ketadi. Bu uy mani uyim. To'ppa to'g'ri. Uy bizaniki. Sanlar mazza qilib yashalaring. Men ketaman. Mazza qildik a? Yaxshi bo'ldi. Qandoq mazza. Bopladik. Yaxshi bo'ldi. Nimasini aytasan? Mana sani aytganingni qilib mazza qilyapmiz. Qulog'imiz ham tinchidi. Endi mazza qilib yashaymiz, a? Anu landovur akangiz chiqib ketganlari hamchi yaxshi bo'ldi. Haligi, adasi. Ha? Yana bitta iltimosim bor edi sizga. Xo'sh. Shu desangiz, oyizlar ham qarib qoldilar. Endi qariganda odamga dori darmon kerak, hamsuhbat kerak, yaxshi parvarish kerak. O'shanga oyizlarni qariyalar uyiga topshiraylik. Endi u yoqda mandan ko'ra ancha yaxshi qarashadi-da, baribir. Shunaqa o'ylayotgandim. Keyin men bu chirigan uyingizni sotib, o'rniga yangi dom olamiz. Ortgan puliga menga mashinami yoki bo'lmasam chet elga sayohat qilib kelsak ham bo'ladi. Mazza qilib kelamiz. O'ylab ko'rish kerak lekin. Mashina, chet elga sayohat deysanmi? Yaxshi fikr. Faqat undan oldin san ketasan. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? O'g'lim, shu xotining akang bilan oralaringga sovuqchilik tushirib qo'yishidan qo'rqyapman. Bilaman bolam, sen unaqa beoqibat uka emassan. Lekin ayol kishini makri yomon bo'ladi. Sizni tushundim. Bu yog'ini menga qo'yib bering, oyi. Qattiq urmadimmi aka? Agar yana turganingda o'zim dabdalang chiqaraman. Ozgina qoldi ishonib ketishimga. Men hech qachon kimdir uchun jigarimdan voz kechmayman. Ahilchiliginglarga ko'z tegmasin, bolam. Kelin, sizni shunchalikka borasiz deb o'ylamagan edim. Sizdaqa kelindan Xudo asrasin. O'ylab qolaman o'tkinchi olam, mol dunyoga buncha och bu odam, cho'ntak bo'sh bo'lsa bosma qadam, mensimasdan qarar ko'z xirdan, sezmay qolaman aldaydi odam, qo'rqmay